Viloyatda ko'plab sport turlari qatorida qo'l jangi sporti ham keyingi vaqtlarda rivojlanib, yoshlar o'rtasida ommalashib bormoqda. O'tgan 2 yil ichida buxorolik sportchilar mazkur sport turidan o'tkazilib kelinayotgan qator sport musobaqalari, xalqaro va milliy turnirlarda yuqori natijalarni qayd etishmoqda. Viloyatda qo'l jangi sport turini rivojlantirishda esa jahon chempioni mahoratli murabbiy Muzaffar Rajabovning munosib hissasi bor. U viloyatda yoshlarni sportga keng jalb etish, yoshlar o'rtasida salbiy illatlarni oldini olish va yetuk sportchilarni tarbiyalash maqsadida qo'l jangi sport klublarini tashkil etib, yoshlarga ushbu sport bilan shug'ullanishlari uchun sharoit va imkoniyatlar yaratib bermoqda. Kuni kecha uning tashabbusi bilan yoshlar o'rtasida yana bir musobaqa tashkil etildi. Bugun qo'l jangi bo'yicha Buxoroda Buxoro viloyat 1-yilini qilibmiz yoshlar o'rtasida. 1-2-3-chi raqamli bo'lgan sportchilarni O'zbekiston chempionatiga saralab olibmiz. 220 nafar sportchilarimiz qatnashdi. Shundan 1-2-3-chi nomerani olamiz Xudo xohlasa. Sportning qo'l jangi sport turi bo'yicha yoshlar o'rtasida o'tkazilgan Buxoro viloyat chempionatida 180 dan ortiq sportchilar qatnashdi. G'olib va sovrindorlar munosib taqdirlandi. Yuqori natijalarni qayd etgan sportchilar respublika chempionatlariga saralab olindi.